Assalomu alaykum, men Ibrat Safo. Bugungi kunning muhim voqeasi Bobomurod Abdullayev va Hayot Nasriddinovlarning sud ishi tafsilotlari bilan sizni bir tanishtirsam. Bugun 5-mart kuni soat 2 da Hayot Nasriddinov, Bobomurod Abdullayev hamda ikki tadbirkor, ularning ismlari Ravshan Salayev va Shavkat Ollayorovlarning sud ishi Toshkent shahar jinoyat sudida bo'lib o'tishi kerak edi. Ammo bu ish qoldirildi. Aytilishicha chorshanba kuni soat 2:30 ga qoldirilgan. Uning sabablari aniq aytilgani yo'q, biroq sudyaning kotibasi shu yerga yig'ilganlarning oldiga chiqib aytishicha, prokuror sud zaliga kelmagani uchun bu ish kechiktirilyapti. Lekin u yerda bo'lgan tajribali inson huquqlari faollari, masalan, Surat Ikromovning bizga aytishicha, avvallari bu hech kuzatilmagan, ayblanuvchilar sud zaliga aytilgan vaqtda olib kelingan yoki kechiktirilsa sababi aytilgan, lekin qandaydir bugungisi bir mavhum bo'lyapti sabablari. Surat akaning aytishlaricha 15 daqiqaga olib kelingan ayblanuvchilar va hech kimga ko'rsatilmagan, advokatlariga ham ko'rsatilmagan va yana qaytarib olib ketilgan. Endi sabablari borasida bir spekulyatsiya qiladigan bo'lsak, bu inson huquqlari faollari, masalan, Malohat Eshonqulova ham shu yerda bo'lgan. Ular aytishyaptiki, aslida kim nima qilayotganini hozir bilmaydi. Ko'p sudyalar, hakamlar 25 yildirki tepadan keladigan buyruqqa o'rganib qolishgandi. Hozir endi prezident Shavkat Mirziyoyev qo'l ostida vaziyat biroz o'zgargan bo'lishi mumkin va balki rollar taqsimlangandir, balki vazifalar va kimning nima qilishi hali mavhum qolayotgandir. Shuning uchun sudya aftidan bugun qanday qaror chiqarishini ham bilmagan va ayblanuvchilarni yana hibsxonaga qaytarib yuborgan. Aytish kerak, bu sud ishiga xalqaro hamjamiyatning e'tibori juda katta bo'lyapti. Juda nufuzli tashkilotlar, Human Rights Watch, Amnesty hamda jurnalistlarni himoya qilish qo'mitasi bu haqida ko'p yozishyapti va jurnalistlarni ozod qilishga chaqirishyapti. Ularning aytishicha, hech qanday jurnalist o'z maqolasi uchun sudga tortilmasligi kerak. Bu ularning, agar hukumatga qarshi, aksil hukumat ular qandaydir maqolalar yozishgan bo'lsa, bu ularning vazifasi va so'z erkinligi, qonun ustuvorligi ta'minlangan mamlakatda hech qanday jurnalist buning uchun qamoqda o'tirmasligi kerak deyishyapti. Ko'p xorijiy nashrlar va huquq tashkilotlari yozishyaptiki, mana shu sud ishi prezident Shavkat Mirziyoyevning qo'li ostida islohotlar qanday olib borilayotganiga bir sinov bo'ladi. Ya'ni agar bu jurnalistlar ozod etilsa, demak, prezident Shavkat Mirziyoyev qo'li ostida huquq sohasida, umuman inson huquqlari sohasida va barcha sohalarda islohotlar amalga oshirilayotganiga guvoh bo'lamiz deyishyapti. Agar jurnalistlar qamaladigan bo'lsa, ikki tadbirkor ham qamaladigan bo'lsa, demak, eski tergovlar, eski qiynoqlar tizimi saqlanib qolgan bo'ladi. Hammaga kundek ravshan bo'lgan qattiq qiynoqlar ostida iqrornomalarni undirib olish kabi tizim, o'sha usullar yana saqlanib qolganini anglatadi agar bular qamalsa. Endi sud nega qoldirilgani haqida haqiqatan ham mavhum bo'lyapti. Prokuror nega bu kabi ahamiyatli siyosiy ishga birdan kelmay qolgani, buni biz bilmaymiz, bu noaniq. Endi aytsak bo'ladi, hozir yangi prezident ma'muriyati ostida ko'p o'zgarishlar yuz beryapti. O'zingiz ham bunga guvohsiz, masalan, prokuraturada, ichki ishlar vazirligida va ayniqsa Milliy xavfsizlik xizmatida ko'p o'zgarishlar yuz beryapti va hatto mana shu ishga aralashgan Milliy xavfsizlik xizmati tergovchisi Nodir To'raqulovning o'zi ham hibsga olingan. Unga qarshi majburiy tarzda iqrornomalarni undirish va o'z vazifasini suiiste'mol qilish kabi ayblar qo'yilgan. Bu kishi, Nodir To'raqulov, tergovchi, Surxondaryoda ishlagan, lekin u hozirda hibsga olingan sobiq O'zbekiston bosh prokurori Rashidjon Qodirovning akasining kuyovi
ekani aytiladi. Shunday ekan, ko'p o'zgarishlar yuz beryapti. Bugun sudni kuzatish uchun bir 30-40 atrofida odam yig'ilgan ekan sudga. U yerda nafaqat inson huquqlari faollari yoki xorijiy diplomatlar, AQSh diplomatlari, balki oddiy aholi vakillari ham bo'lgani aytiladi. Masalan, bizga gapirgan bir kishining aytishicha, u oddiy fuqaro, uning jiyani 8 yilga nohaq qamalgan ekan, uning o'zi aytishicha va aytayaptiki, uning qamalganidan so'ng onam vafot etdi va men hozir bu jiyanning bolalariga va oilasiga qarashga majburman. Men jurnalistlar ozod fikr, erkin fikr bildirishini xohlayman. Agar ular erkin fikr bildirganda mening jiyanim qamoqda o'tirmas edi. Shuning uchun buni yoqlab men bu yerga keldim. O'z qo'llab-quvvatlovimni ko'rsatish uchun deb aytayapti. Qiziq shuki, bunday siyosiy jihatdan nozik bo'lgan ish bo'lishiga qaramay, O'zbekistondagi nashrlar ham yoritib borishyapti bu mavzuni, masalan, Kun.uz, Gazeta.uz va boshqa saytlar aynan mana shu Bobomurod Abdullayevning ishi, Hayot Nasriddinovning ishini muntazam yoritib borishyapti. Bu ham bir yangicha, bilmayman, siyosiy erkinliklar shabadasimi yoki qandaydir bir yangicha shijoat paydo bo'lganini anglatsa kerak. Endi Usmon Haqnazarov taxallusiga kelsak, nafaqat biz jurnalistlar, balki butun ularning maqolalarini o'qib borayotgan odamlar, ayniqsa Milliy xavfsizlik xizmati, O'zbekiston hukumati har doim qiziqqan, kim o'zi bu Usmon Haqnazarov deb. Chunki uning maqolalarida aftidan hukumat ichidagi kirdikorlar oshkor qilib berilgan, bir detektiv tarzida shunday bir evrilishlar bilan yozilardi ular. Albatta, uning qanchasi haqiqat edi, qanchasi yolg'on, buni biz baholay olmaymiz, lekin qiziqish juda katta bo'lgan. Buni o'zingiz internetda qidirib topsangiz bo'ladi. Biz Usmon Haqnazarovning kimligi bilan qiziqib kelganmiz va uning maqolalari chop etiladigan O'zbekiston xalq harakatini yurituvchi Turkiyadagi muxolifatchi Muhammad Solihdan so'raganmiz, kim o'zi bu Usmon Haqnazarov deb. Muhammad Solih, Usmon Haqnazarov bir shaxs emas, balki bir necha jurnalistlarning guruhi. Ular mana shu brend ostida yozib kelishadi. Bu bitta odam emas deb bizga aytgandi. Haqiqatan ham hozir endi Usmon Haqnazarov taxallusi ostida yozganini tan olayotgan Bobomurod Abdulla aytayaptiki, faqat men yozmaganman bu taxallus ostida. Men ayrim yillarda men yozganman, qolganlarini boshqalar yozgan va men hech qachon hukumatni ag'darishga chaqirib maqola yozmaganman deyapti. Aytish joiz, ularning hammasi, mana shu 4 kishi hukumatni ag'darish, ya'ni konstitutsiyaviy tuzumga tajovuz qilish 159-chi modda bilan ayblangan. Bu O'zbekiston misolida eng bir qo'rqinchli, eng jiddiy ayblov. Endi Hayot Nasriddinov bu ayblovlar borasida nima deyotganini bilmaymiz, chunki uning oldiga hech kim kiritilmagan, na advokatlari, na onasi, na boshqa kiritilgan. Ya'ni u tergovda qanday o'zini tutgan, uning ahvoli qanday, u iqror bo'lyaptimi yo'qmi, buni bilmaymiz. Lekin biz bilamizki, bizga yetib kelgan xabarlarga ko'ra, inson huquqlari faollari orqali Sergey Mayorov, bu Bobomurod Abdullayevning advokati, uning oldiga kirishga muvaffaq bo'lgan oxirgi marta 3 martda shanba kuni va juda bir dahshatli tafsilotlar bilan chiqqan. U yerda aytilishicha, Bobomurod Abdullayev o'zining baklashkalar va kompyuter shnurlari bilan urilganini tasvirlab bergan va o'zining tanasidagi juda bir yomon jarohatlarni tasvirlab bergan va bir necha kun uxlashga ruxsat bo'lmaganini aytib bergan. Umuman tafsilotlar dahshatli. Bular hali ham davom etayotgani albatta ko'plarga endi ma'lum bo'lyapti va hozir uning advokati va ko'pgina xalqaro tashkilotlar bu sud ishining to'xtatilishi va Bobomurod Abdullayevni va boshqalarni tergovda ularni qiynoqqa tortgan shaxslarning javobgarlikka tortilishini so'rashyapti. Bobomurod Abdullayev
27 sentyabrda hibsga olingandi. Hayot Nasriddinov esa dekabrda hibsga olingan. Ikki tadbirkor ham shularga bog'liq, ya'ni ularning sherigi deb ko'riladi. Ular ham ba'zi ma'lumotlarni go'yoki hukumatdan olib, bularga berib turishda ayblanishmoqda. Bu ishni albatta biz kuzatib boramiz. Hali aytganimdek, bu ish chorshanbaga 7-martga soat 2:30 ga kechiktirilgan. Siz boshqa tafsilotlarni ham saytimizda, shuningdek YouTube'dagi BBC Uzbek kanalimizda, Facebook'dagi saytimizda ko'rishingiz mumkin. Misol uchun mana Hayot Nasriddinovning onasi Sobira Tolipova bilan intervyuni ko'rishingiz mumkin. Bir endi jurnalist sifatida xolis bo'lsak ham, odamni baribir yuragini ezadigan bir intervyu. Onaizor mana qo'ltiq tayoqlarga tayanib, xasta holida to'shagidan turib kelgan bolasini ko'rish uchun, lekin bugun ko'rolmay mana qaytib ketdi. U aytayapti, men qo'rqardim gapirishga, chunki o'g'limga bir narsa bo'lib qoladi deb qo'rqardim, shuning uchun shu paytgacha gapirmagandim deb aytayapti. Va ayni damda Sobira opa ham, Bobomurod Abdullayevning onasi Gavharjon aya ham, ikkovi ham prezident Shavkat Mirziyoyevdan juda bir umidvor ekanlarini aytishyapti. Bu intervyularni saytimizda va kanallarimizda ko'rishingiz mumkin. Bizni kuzatib boring, yana shu sud ishlarini albatta yana yoritib boramiz. Rahmat.